Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar, mana olimalarimizga salom. Barcha assalomu alaykum va barcha bizni ko'rib turgan vatandoshlar, dindoshlar, qo'shni qardosh respublikadagi Ashurali Karimov kanalini muxlislari, do'stlarimiz. Bugun 18-may, xudo xolasa barcha do'stlarga mana Farg'ona oblasti Oltari rayon Polason qishlog'ini Tirtir mahallasidan alangali salom. Mana yangi kirib kelganlar xush kelibsizlar yana bir bora. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha barcha do'stlarni zeriktirmasdan, bog'lar haqida ma'lumotlarni berishdan charchamaymiz. Chunki faxrlanamiz shunday ozmi ko'pmi? O'zimizni bilgan ozgina tajribamiz ichimizda qolib ketmaydi. Ya'ni sababi narigi dunyoga olib ketmaymiz, shu dunyoda qolar ekan. Bu juda katta faxr. Hurmatli o'rtoqlar, mana o'sha bir do'stimiz yozibdi. Haligi gulos, qurib qolgan gulos haqida shuni meyvasini olmaydimi, tayini chopmaydimi, bir narsalar o'rgatib, juda rahmat, maladiz, to'g'ri maslahat beribdi. Yeri shog'ol ekan, shog'olni olib tashlab nimadir qilish kerak debdi, rahmat, Alloh rozi bo'lsin, bir barakat yozibdi. Endi uni bilmabmiz, ya'ni o'rganib olamiz. Hurmatli o'rtoqlar, yana shu hozir juda ham ko'p qishdan nobob chiqqan nahollar bor, uzumlar bor, nokda, olmada, gulos nimada ham bor, o'riklarda, zardolida bor va noklarda ham bor, o'sha tanasi qurib qolyapti. Shularni qutqarish kerak, chunki yozga o'tsak havo isib ketadi, daraxt o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi. Harna hozir yana hech bo'lmasa 10 kun bahor faslimiz bor. Boring, yana yozda birinchi 10 kunligi ham bahor hisobida bo'ladi. Shu kunlarda nima qilishimiz kerak? Mana bahorda nahollarimiz barglari sarg'ayib qolyapti. O'sha meva tukkanicha bunday ushab qolgan. Yoki ketmagan, bularni nima qilish kerak? Davolash kerak siroshni, shuni haqida hozir ko'rsatib beraman. Kuzatib boringlar. Keyin zo'r suhbatlar bor davomida. Mana nima bo'lsa ham, olmalar juda go'zal. Chiroyli bo'lib turibdi. Bog'larda yurib inson mazza qilasiz. Rohatlanasiz, lazzat olasiz. Chunki bu barglari qop-qora, mevalari go'zal, sog'lom. Chiroyli mazza qilasiz mana. Mana endi o'rtoqlar. Mana shu nokimiz, o'sha leta lokimiz mana. Juda ham bahorda ham kesdik, uji nima natija yo'q. Halok bo'yapti, ya'ni vafot etyapti. Mana. Buni nima qilish kerak? Mana. Lekin mana bu quriyapti, bu nima qilyapti, bu ket, lekin mana bu balki du tomoni qop-qora. Sababi 10 ta tomiri bo'lsa, 10 ta tomiridan 4 donasi sog'ligidan daromad qiladi taxminan mana. Значит, sog' tomiri bor mana. Bu tomonda mana. Bu tomonda kasal tomir, mana kasal, hatto qurib ham qolyapti kasal tomiri mana. Значит, bu tomonida sog'lom tomirlar bor, bu tomonda qandaydir o'sha kasal tomirlar bor, tomirga nimadir bo'lgan. Endi buni bir ochib ko'rish mumkin, bat iloji bir shunga qonuniy kitobda ko'rsatilgan tajribaga asoslangan nimani ko'rsatamiz mana. Hozir ko'rib turasizlar. Mana bu yerda mana shu zardoli o'rigimiz ham vafot etyapti mana. Buni ham barglari quriyapti. Mana mevalari mana. Shunday bo'lib turibdi mana. Ketmayapti, haydamayapti mana. Chunki ancha kutdik buni mana. Endi nima qilamiz buni ham? Hozir siroshni, hozir chorani ko'rmasak, shu umuman shu daraxtdan ayrilib qolamiz. Chunki 4 yil 5 yil kutgan. Mana yelim ham chiqaryapti hatto. Bu degani tomirdak, tomir aylanyapti. Yo qurt yeyapti, ko'jayapti yoki bo'lmasam azot yetishmayapti. Tomir kasal qisqasi. Bu tomon tepasi odam bo'lmaydi. Buni o'sha glosga o'xshatib uni ham ko'rsataman. Davolash chorasini ko'ramiz. Mana har holda barkini o'rtasi mana ko'k zelyonli umid qilsa bo'ladi. Umid bor. Buni mana nima qilishdi hozir ko'rsataman. Mana endi suv, mana bir paqir suv, bunisi ham bir paqir suv. Mana bittasiga nima solamiz mana? Kaliy azot bilan mana olib mana ikki siqimcha taxminan mana olib soldik. Endi bunisiga o'sha Nurel
yoki karate degan ximiyaviy vositalarimiz bor. Qurtni bo'lsa mana. Bir bitta qopqoq baklashganiki 5 gram. Bismillahir rahmonir rahim. Ana 5 gram. Ana 10 gram. 5 gramdan 15 gramgacha mana 3 ta qo'ysak 12 gram yo 15 gram bo'ladi mana. Bizga buni hech qanday zarari yo'q. Tomirga zarari yo'q. Mana o'rtoqlar. Bunda ximiyaviy vosita. Bunda azot bilan filtra, ya'ni kaliy, kaliy bilan azot mana aralashtirdik. Mana bu o'sha zahar. Nur yo karate. Mana buni nima qilishni ko'rasizlar hozir? Mana endi o'sha ostiga o'sha zaharli ximiyani quyamiz mana. Karate yo nurel mana. Bismillahir rohmanir rahim. Mana. Bu tomirga ketadi. O'sha tomirdagi qurtlar bo'lsa zarar ko'randani albatta o'ltiradi. Qurt bo'lishi mumkin, nima bo'lishi mumkin. Mana hozir sekin-sekin so'ri bo'lyapti, ketyapti. Suvni so'rib ketyapti. Ungacha biz endi bitta ish qilamiz. Endi bizga bu daraxt mana kerak bo'lsa endi tepasi shoxini kesib tashlaymiz mana. Mana shu ko'rinib turgan indikator uchun ana shu kichkina barglarni qo'yamiz mana. Так, mana shu qolar ekan mana. Xo'sh. Bismillahir rahmonir rahim. Ketdi. Hoppa. Buni ham olib tashlaymiz. Buni umuman tayrog'idan olib tashlaymiz mana. Ha, bitta. Buni qoldir degan. Ana. Olib tashladik mana. Mana shu ko'kmek sog'lom barkini qog'ozdagi indikatorga ko'rib boramiz, kuzatib va ko'rsatib boramiz mana. Nimani zaharni so'ri bo'ldi, endi bunga o'sha kaliy bilan slitr, ya'ni azotli suvni quyamiz mana. Alhamdulillah. Ana. Так. Mana endi bu azot bilan kaliyli suv, hali zaharli suv nimani o'ltirsa, o'sha qurtini o'ltiradi va ana azot bilan kaliy kuch-quvvat berib qolgan tanasini yayratadi, ya'ni yashnatadi. Mana. Buni ko'ramiz. Ana balki mana ko'kmaklik uchun qog'izdik. Значит, bu tomoni sog'ligi bor. Shuning uchun bularni kesib tashladik. Endi bularga salafan o'rab qo'yamiz, chiroyli qilib hozir. Mana o'sha nimasini o'rab qo'yamiz, oddiy qilib mana. Bitta ekstra truchka mana. Chunki havo isib ketdi, betan o'sha kirib qurib qolmasligi uchun tuzatib boramiz. Mana. Bunisini ham bismillahir rohmanir rahim. Ana. Mana ikkita qolgan shoxlarni ham bekitib qo'yamiz. Mana shunday qilib bekitdik, chunki kesilgan joydan havo kirib chiqmasdan o'sha qurib qolmaydi. Ozgina bo'yda ham foydasi bor. Mikroklimat bo'ladi bizga. Mana o'rtoqlar suvni so'ri bo'ldi. Xolasiz yana shuni endi shu holatni har 3 kunda. Hozir havo isib ketdi, 3 kunda ashi kaliy azotli suvni quyib turing. Har bitta chelakdagi, bir paqirdagi, satindagi, vedrodagi suvga taxminan 50 gramdan bo'ladi yoki 100 gram aralashmani eritib turib quyib turing. Nimasiga bunga 100 gram bo'ladi. Kattaroq bo'lsa kattaroq, agar kichkina bo'lsa tanasi mana bundan kichkina bo'lsa 50 gram yetadi. Mana sizga natijani ko'rib borasiz. Har holda noumid shayton, biz nimadir qarab turmasligimiz kerakda qurib qolishigacha harakat qilishimiz kerak. Yana bitta mana ikkinchisi zardolimiz, o'rigimiz, zo'r o'rigida shunday bo'lib qoldi. Bunga mana mana azot, kaliy, bu azot mana. Bitta mana ikkita. Endi mana nurel yo karate
kimyoviy vositamizda mana. Mana. Bitta qopqa 5 gram hisobda mana. Bitta. İkide. Üçte. Ana. Kuyduk. Şimdi bunu radmişat kılamız. Aralaştırıp bana. Keyingi klientimizga boramız. Yani keyingi kasalimizga boramız. Bana keyingi nimamız. Kasalimiz mana o'rik zardolari, mevasi ham turibdi. Buni endi, buni ham davolaymiz mana. Birinchisi zaharda qo'yamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mana yati shifo. Mana buni ham tepada ha zardolisi turibdi mana. Mana bezrayib turibdi mana. Buni ham o'sha gulida kesib tashlashim kerak ekan, gulosga o'xshab, lekin bu ham tajriba, buni atayna shu muxlislarga kino qilib ko'rsatish uchun, dokumentalni film qilish uchun qoldirdim mana. Lekin yaxshilikka mana. Buni ham endi nima qilamiz endi mana? Shunday ikkita barkini qolib, qolganini kesamiz mana. Bismillahirrahmanirrahim. Baniyati mana mana u bak nimaga qoladi? O'zgarish kuzatish uchun mana qoladi, buni kesib tashlaymiz mana. Ana. Ketdimi? Endi mana uni ham maydan kesamiz mana. Bismillah. Rahmanu Rahim. Tak. O'rik jicha qattiq ekan. Bu tomondan solamiz mana. Kesib tashadik. Endi yana kimdan nima maslahat bo'lsa, bemalol biz bilmagan narsalar bo'lishi mumkin. Mana tagidagi zaharli suvni so'rib oldi. Endi bunga azotli suvni qo'yamiz. Bu skoriy pomish mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Mana azotli suvni qo'ydik. Lekin buni ham nimalarni bog'lab qo'yamiz salafanda. Mana o'sha kesilgan joylarda nima bo'lishi uchun bog'lab qo'yamiz. Salafandan. Bismillahirrahmanirrahim. Chunki havo isib ketdi. Nima bo'lmasligi kerak. Endi narigi shoxini ham mana shundan bog'lab qo'yamiz. Buni olib tashlaymiz, mana uni chiqib qoladi mana. Ko'rinyaptimi o'zi? Gitler kaput. Mana endi xudo xolasa bu tajribani bitta natijani sizlarga ko'rsataman hozir. Bu bor narsa. Mana. Birinchi zaharli suv quyildi, mana o'g'it, azot quyildi. Bog'lab qo'ydi. Endi mana bularda o'zgarish bo'ladi. Ko'rib boramiz. Mana kechdim mana o'riklardan mana zardolardan. Nima qilamiz endi? Bo'lmasa shu qurib qolish kerak mana. Holat. Ana endi buni sherigini qarang. Mevasini. Mana shu kasal bo'lganda shunday bo'lib yurardi mevasi pishib mana. Hozir shuni bir ko'rsatib qo'yay yer sizlarga. Ha?
Tak. Mana ısıqda örü yeb körsatıp qoyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Gör. Mazası gel. Ana ortalar yanda hazır yana bitti iş kılamız. Şu ilk koy aldığında öşe kesilgen gülasımızdı. Giyem adına etibar beramız. Hala neticenin kürsüsü. Bünge yanda başka iş kılamız. İki tepe akırkımı bitti çileyke öşe zaharda ve sınımanı filetirdi. Az o tıkoş oramız bana. Bu öşe kimya. Nurel bana. Nurel ili karate. Ana. Mana endi o'sha ximiya Nurelni soldik. 50 karati 15 gram. Ham azot soldik. Mana endi mana aralashtiramiz. Mana endi natijalarni ko'rsatamiz. Mana endi o'rtalar o'sha 2 oy oldingi guli bilan kesilgan o'sha glosga yana bitta obrabotka mana. Azot mana zahir mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. İkkitasi bittada bo'ldi. Mana shu. Mana o'sha gulosimiz natijani qarang mana. Juda ham go'zallashyapti. Agar shuni ko'pchilik xat yozganda mevasini yeyman. Gülü menen bekar kestim deyip oturganımda hadi kurup bogan bolardı, yok bolardı. Şimdi bunu karayın neticelerdi. Bana sağlam berkler bana. Sağlam çıkı yaptı. Tamırlar rıvajanı yaptı. Netice zor bana. Bana. Eğer şu presi duranı kımaganımda bu yam kitken bolardı. Ha mana, hurmatli o'rtoqlar. Yana bir bor assalomu alaykum barcha bizni ko'rib turgan musofirdagi do'stlarimiz va bog'bonlar, Qirg'izistonlik bog'bonlar, Tojikistonlik bog'bonlar, mirishkorlar, Qozog'istonlik bog'bonlar va Turkmanistondagi do'stlar va O'zbekistondagi barcha yurtimizdagi va Qoraqalpoqdagi barcha bizni ko'rib turgan bog'bonlar. Mana oddiy natijani ko'rsatdim, chunki ulgimay qolyapman, material juda ham ko'p. Faqat o'sha maladesni bosib xat yozinglar. Mana men shu prosedurani qilib natijaga erishdim. Yana kimda qanaqa tajribalar bor? Balkim biz ham bilmagan narsalar bordir. Har bir insonda hayotiy o'zini tomorqasidagi, o'zini bog'idan tajriba bo'ladi. Chunki buni kitobda yozilmagan tajribalar juda ham ko'p. Mana o'sha hozir yana o'sha nok bilan o'rikni zardolini kesib tashladim. Zardolini kuzatib men atayana kesmadim, bahorda qilsam bo'lardi. Hozir chunki bog'bonlarimizga menda nima ketyapti? Ko'rsatib qo'yishim kerak edi. Mana ko'rsatdim. Mevasi bilan turibdi. U hech qachon odam bo'lmaydi. Ya'ni zardoli bo'lmaydi. Yeb ham bo'lmaydi uni. Illati bo'lib turibdi. Agar shuni men bahorda kesganimda, mana shunga o'xshab zo'r bo'lib odam bo'lib yashab ketar edi. Yoki gulos bo'lib ketar edi. Shuning uchun mana o'sha nokni ham zardolini kesdim. Mana ularni ham bir 10 kundan keyin natijasini ko'rsatib boraman. Yo bo'ldi yo bo'lmadi. Lekin mana gulosimiz zo'r bo'ldi. Yaxshi ketdi. Shuning uchun mana bu misol dokument hammasi bor narsa. Shuning uchun kuzatib boringlar, juda yangiliklar juda ham ko'p, xudo xolasa. Mana tagida azotni ichib oldi, zaharni ichib oldi. Endi kam ko'z qurti o'ladi. Mana u azot bilan yana balki uji borgan sari qorayib boryapti. Mana hurmatli o'rtoqlar, musobarda yurgan bolalar, o'g'il qizlar ko'rib mazza qilinglar. Hurmatli o'rtoqlar, juda ham zo'r xalqimiz bor. Zo'r dindoshlarimiz bor. Haqiqatda bunaqa vatanparvar insonlarimiz bor, qarang. Buxoroni Peshkov
Peshkov rayonining Sadir mahallasidan Muhammad Ota Qudratulloyev 72 yoshda ekan, 70 dan o'tibdi. 21-yili 300 kun er-xotin piyoda yurib O'zbekistonda aylanibdi. Qarang, ana qanday xalqimiz bor. Hozir telefon qildik, gaplashdik. 18-yili 114 kunda velosipedda O'zbekistonda aylanib chiqdi. Qarang, o'zi uchun, sog'lig uchun. Qarang, qanday bir xalqimiz bor. Qanday insonlarimiz bor. Qanday shu ota-bobolarimiz bor. Bizning mentalitetimiz biz juda ham faxrlansak arziydi. Qarang, 300 kun piyoda yurib O'zbekistonda aylanib chiqish. 300 kun degani o'zi 1 yil-ku, 360 kun 1 yil bo'ladi. Qoyil 10 oy. Mana juda katta sabr, bardosh bunga nima kerak? Nima deysiz? G'urur, qandaydir bir qat'iyatlik kerak. Shunday yurtimizda shunday insonlar bor. Mabodo o'sha Muhammad ota Peshkov Sadir mahallasidan ko'rib turgan bo'lsangiz, mana omon bo'ling. Faxrlaninglar shu qishloqdagi insonlar. Mana shunday insonlarimiz bor. Hurmatli o'rtalar, mana bog'lar to'rasida ozmi ko'pmi materiallarni ko'rsatdik. Ozmoz foydamiz tegsa, juda ham ko'pchilik yozgan edi. Daraxtim qurib qolyapti, nima qilish kerak? Yo shopta olam, yo noy qurib qolyapti, yo olma qurib qolyapti, yo uzumim qurib qolyapti. Hatto uzumlarga ham shu usulni qo'llasa bo'ladi. Shuning uchun yozga o'tib ketmasdan hozirgi kunda shuni qo'llasalaringiz albatta foydasi bo'ladi. Lekin bitta bodring bor, pomidorlar bor. Qovun tarvuzlar palagi quriydi. Bularga hali biz tajribamiz yetgan yo'q. Ularni ham bir o'ylab ko'rib, ko'rsatuv qilamiz, xudo xolasa. Endi bitta yana bir narsaga hayron qolamiz. Vatanimiz shunday bir beg'ubor vatanimiz bor, shunday yerimiz bor. Shunday yurtlar bor. Albatta boy, insonlari ham boy. Puli ham ko'p. Qopda puli bo'lgani bilan o'sha yeriga bitta zardolini yo o'rigida eksa shunaqa bo'lib pishib turmaydi mana uyda. Hech qancha o'sha bir mashina puli bo'lsa ham shuni yetishtira olmaydi, chunki bo'lmaydi. Biz O'zbekistonimiz O'rta Osiyo, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, bag'i Qoraqalpog'istonlarda, Xorazmlarda, umuman O'rta Osiyomizda nima eksa bo'ladi mana o'tali. Bu juda yerimizda boyligi. Alloh taolo bizni eng zo'r joyda shu vatan berganligidan natijasi. Shuning uchun o'rtalar, men ba'zi bir o'tirishlarda o'tirib qolamanda, xuddi endi otini aytish shartmas, bir xilgi birovlarda vatanini endi ta'rifini unday deydi, bunday deydi, lekin o'zini vatanidan faxrlanganini ham ko'rdim. Bizning vatanimiz bor. Allohga shukr deylar. Avvalo o'zimiz vatanda maqtaylar. Shunday vatanda tug'ilganimiz. Mana oddiy men havaskor bog'bonda hovlimda 100 xil meva bor. Qaysi bir yurtda, qaysi bir yurtlarda bir tupam narsa ko'karmaydi. O'sha bir qop puli bo'lganmini ko'kartira olmaydi, shu mevalarni pishira olmaydi, bo'lmaydi. Tamom. Ob-havosida o'rgamaydi. Biz O'zbekistonimiz O'rta Osiyodachi, yo'q narsa yo'q, hamma narsa bo'ladi. Значит, biz bo'yimiz, oldin o'zimizni maqtaylik, o'zimizni, vatanimizni. Mana hozir otani qarang, 300 kun piyoda yuribdi. O'zbekistonda aylanibdi. 14 kun velosipedda aylanibdi. Shunday insonlarimiz maqtaylik. Shunday insonlar bor, shunday otalarimiz bor. Shuni yaxshi insonlar ko'p, birov majbur qilmagan. Men shunday hayron qolib, hayron qolaman. Birovni yurtini shunaqangi maqtashadi. Xuddi o'sha yerda tug'ilmaganiga afsus qilyapti. Ha, Alloh taolo ko'rib turibdi. O'zbekistonda tug'ilganimizga, O'rta Osiyoda, Qozog'istonda tug'ilganinga xudoga shukr qil. Tojikistonda tug'ilganinga xudoga shukr. Qirg'izistonda tog'larida tug'ilganinga xudoga shukr. Qil degan odam yo'q. Turkmanistonda qanday issiqlari, ob-havosi bor. Shuning uchun yana noto'g'ri gapirgan bo'lsam balki bilmadim-u, lekin bizning vatanimiz, shunday vatanimiz borki, men hozir oddiy havaskor bobomman. O'rta ma'lumotga ega. Shu narsalar bo'lyapti, bo'lib turibdi. Bu xudoga shukr qilishimiz kerak. Har qancha Alloh taologa hamd sanolar aytsak arziydi. Har kuni yurtimizda duo qilaylik, vatanda duo qilaylik. Musofir turgan do'stlar, o'g'il-qizlar sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yana bir bora kommentariya musobaqasi zo'r ketyapti. Juda ham xursandman. Hammalaringizdan ham. Mana bir do'stim 60 ta, bittasi 30 ta, bir do'stim 40 ta kommentariya yozdi. Mana nima? Toshkentlik opamiz O'zbekiston O'zbek qirolimi akkauntining nomi. Rahmat, shunchalik hurmat qilib
Men juda ham xursand bo'laman. Albatta, Alloh rozi bo'lsin. Albatta kelib shu o'riklardan pishganidan bir dona bo'lsa ham yeb ketinglar. Mana qaranglar. Yana bir bor aytaman, shunda yurtlar bor, turgan joyida shunday ustidan olib yeyish yeyalmaydi. Bu miydi ham? Ha. Qarang. To'g'ri. Magazinida yo'q narsa yo'q, lekin hovlisida ekalmaydi ham o'sha puliga. Shuning uchun biz yurtimiz zo'r. Maqtansak arziydi. Avvalo qayerga borsak yurtimizni, vatanimizni, o'zimizni, ovulimizni, o'zimizni qishlog'imizni maqtaylik. Shu qishloqda tug'ilganimizga hamd sanolar bo'lsin deymiz. Nima bo'lsa ham omon bo'ylar, sog' bo'ylar. Maladesni qo'yib tashlanglar. Bir xilgi o'rtoqlar kamchilik topyapti. Rahmat ularga ham, Alloh rozi bo'lsin. Shuncha xat yozibdi. Kamchiliklarni aytoringlar, yozib tashlaringlar. So'ksalaringdan xafa bo'lmayman, xursand bo'laman. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Mana hozir yana ozmoz hovlilarni ko'rsatib chiqaman. Ha, qarang. Shuni shunday joylar bor. Eng buyuk podsholarning hovlisida shuncha buyurgan bilan buyruq bergan bilan shunday narsa bo'lmaydi. Bizning yurtimizda bo'ladi mana. Qarang. Ana, etta onorlarimizning gulini qarang. Bu yerda mana mevalarimizni qarang. Ehe, bu yurt, bu vatan. Qani endi shu daraxtlarni ko'katirib ko'rsin-chi? O'sha boy davlatlar ko'katira olmaydi. Bo'lmaydi, tamam. Suvni qarang oqishini. Tayda bodring bo'lib turibdi. Narida pomidor bo'lyapti. Mana. Ostida daryo oqar, usti tuman deganidek, ostida anor o'sar, usti yong'oq mana. Mana yong'oq. Yana buni tayda mana olma ham bo'lib turibdi. Mana. Yana Sherali Jo'rayevda bir qo'shiq bor. Bir nafas to'xtasanam, kel qo'limga ber qo'ling. Qizgina qayga borarsan, yo'l yomon, ostidan daryo oqar, usti tuman. Bir gapim bor, aytaman, qilma gumon, ushbu joyda qolsang agar bo'lmas yomon. Shu vatanimizda qolaylik hammamiz ham. Musobirdagi yigitlar ishlab-ishlab maza qilib, pullarni ko'paytirib kelib to'ylar qilsin. Shunday bog'lar qilsin. Ana qarang. Karam, olma, pomidor bo'lyapti. Bu yurt, bu vatan. Mana. Ana olmalarni qarang. Shunday xonadan chiqasiz, olma yeysiz, kirib yotaverasiz. Ana bolgarskiy ham bo'lib qopti, buni qarang. Ana. Bolgarskiylar ham bo'lib qopti. O, pomidorimiz qizaribdi nimada. Ana uzumlar. Uzi urug'dan chiqqan shoptolimiz meva qilib turibdi. Yana nima kerak bizga? Qarang, gullarimiz ochilyapti. Go'zal manzara. Yana nimalarni ko'rsatishim kerak?